Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugungi kunda mamlakatimizning barcha hududlarida kuz-qish mavsumiga katta hozirlik ko'rilyapti. Kelib chiqqan muammolar yuzasidan tezkorlik bilan uni hal qilish bo'yicha choralar ham ko'rilyapti. Ma'lumki, Vazirlar Mahkamasining iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali uy-joy fondini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori e'lon qilingan va mana shu qaror bo'yicha hozir sizlarga qanday ishlar amalga oshirilayotgani xususida ma'lumot berib o'tamiz. Qarorga asosan iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali turar joy fondini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlashni muvofiqlashtirish bo'yicha respublika komissiyasi Vazirlar Mahkamasida sohalar hamkorligini tashkil qilish bo'yicha ishchi guruh ham tuzilgan hamda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligida qarorda belgilangan vazifalar ijrosi va aniqlangan muammolar bo'yicha taklif kiritib borish monitoringini yuritish uchun respublika shtabi ham faoliyat ko'rsatmoqda. Shu bilan bir qatorda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyat, shahar va tuman hokimliklari huzurida hududiy ishchi guruhlar tuzilib, mahalliy hokimliklar qarori bilan qator vazifalar belgilab berildi. Hozirgi kunda barcha viloyatlarda viloyat shtabi tashkil etilib, sohaga aloqador korxona va tashkilotlarning mas'ul xodimlari ushbu shtablarga biriktirilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi, viloyatlar va Toshkent shahar uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bosh boshqarmalari bilan birgalikda kuz-qish mavsumida issiqlik ta'minoti tarmoqlarida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan avariya holatlarini zudlik bilan bartaraf etish maqsadida barcha issiqlik ta'minoti korxonalarida 24 soat mobaynida ish faoliyatini olib boradigan dispetcherlik xizmatlari ham bugun yo'lga qo'yildi. Qozonxona hamda issiqlik tarmoqlarida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nosozliklarni bartaraf etish maqsadida issiqlik ta'minoti korxonalarida tunu kun xizmat ko'rsatuvchi avariya brigadalari tashkil etilib, mavjud holatlarni bartaraf etilishida zarur bo'lgan asbob-uskunalar va anjomlar bilan to'liq ta'minlangan. Bugungi kunda Andijon viloyatidan tashqari barcha viloyatlarda Qoraqalpog'iston Respublikasida issiqlik ta'minoti berilgan. Andijon viloyatida ham shuni ham alohida aytish kerak. Ijtimoiy soha obyektlari, shifoxonalar, bolalar bog'chalari, maktablarda issiqlik ta'minoti berilgan. Mutaxassislarning ma'lumot berishicha, joriy yilning 15 noyabrdan Andijonda ham issiqlik ta'minoti berilishi ko'zda tutilgan. Vazirlar Mahkamasining iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali uy-joy fondini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda belgilangan parametrlar bo'yicha quyidagi ishlar amalga oshirilgan. Xususan issiqlik ta'minotini olib qaraydigan bo'lsak, respublikada issiqlik ta'minoti obyektlari va uskunalarini kuz-qish mavsumiga tayyorlash bo'yicha jami 94 ta qozonxona, 930 ta qozon va 747 km uzunlikdagi issiqlik tarmoqlari mukammal va joriy ta'mirlanishi belgilab olingandi. Xususan 28 ta markaziy va mahalliy qozonxona, 94 ta qozon uskunasi to'liq mukammal ta'mirlandi. 66 ta markaziy va mahalliy qozonxona, 836 ta qozon uskunalari hamda 530 km tarmoqlar to'liq joriy ta'mirdan chiqarildi. Ko'p qavatli uy-joy fondi sohasi bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, 2021-2022 yillar kuz-qish mavsumida mukammal va joriy ta'mirlanish ko'zda tutilgan 4388 ta ko'p qavatli uy mavjud bo'lib va 184 10.7 milliard so'm mablag' hisobiga ta'mirlash ishlari rejalashtirilgan edi. Hozirda 4235 ta uy, ya'ni buni foiz hisobida oladigan bo'lsak, 97% ta'mirlangan. Ichimlik suv ta'minoti va oqova xizmatlar sohasi nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan 1185.5 km uzunlikdagi, ya'ni 100% ichimlik suv tarmoqlari va 1594 ta 101% nasos uskunalari mavsumga tayyorlash ishlari amalga oshirildi. Joriy yilda respublika byudjeti investitsiya dasturlari qator moliyaviy jamg'armalar hisobidan issiqlik ta'minoti tizimini tiklash yuzasidan ishlar izchil amalga oshirilmoqda. Jumladan, investitsiya dasturi doirasida 100 milliard so'm mablag' hisobidan Yangiyo'l shahrida
Erki bir va Turon qozonxonalarida, Samarqand shahridagi Erki bir qozonxonasida, Marg'ulon shahridagi 130 ta ko'p qavatli uyga va Keles shaharchasidagi ko'p qavatli uylarni issiqlik energiyasi bilan ta'minlash ishlari hozirgi kunda olib borilmoqda. Ushbu mablag' hisobidan 47 kilometr issiqlik tarmoqlari, 3 ta markaziy va 1 ta mahalliy qozonxona, 12 ta qozon, 36 ta zamonaviy nasos uskunalarini rekonstruksiya qilish belgilangan bo'lib, bugungi kunda Samarqand viloyatidan tashqari, ya'ni bu yildan yilga o'tuvchi barcha obyektlarda olib borilayotgan ishlar o'z nihoyasiga yetgan. Nihoyasiga yetish arafasida aniqroq. Tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi mablag'lari hisobidan Namangan shahar issiqlik ta'minotini rekonstruksiya qilish loyihasi bo'yicha ham ishlar davom ettirilmoqda. Loyiha bo'yicha har birining quvvati 60 megavattga teng bo'lgan ikkita markaziy qozonxona, 64 kilometr issiqlik tarmoqlarini qurish va 400 ta IIP, ya'ni individual issiqlik punktlarini o'rnatish ishlari belgilangan. Hozirgi kunga qadar 37 kilometr uzunlikdagi issiqlik tarmoqlari yotqizildi. Shuningdek, shahardagi 350 ta ko'p qavatli uyning ichki isitish tizimi tiklanmoqda. Bu ham oldin umuman o'sha uylarda olib tashlangan bo'lgan, hozirgi kunda bu tiklab chiqilyapti. Loyiha natijasida Namangan shahridagi 350 ta ko'p qavatli uy, ya'ni buni xonadon hisobida oladigan bo'lsak, 16334 ta xonadon yoki 50 ming nafar aholi va 37 ta ijtimoiy soha obyekti to'liq markazlashgan issiqlik ta'minoti bilan ta'minlanadi. Toshkent viloyatidagi ko'p qavatli uylarni issiqlik ta'minoti bilan ta'minlash bo'yicha tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi hisobidan 19 million AQSh dollariga dollar ajratilgan bo'lib, mazkur mablag'lar hisobidan 7 ta shahar va 15 ta tuman markazlarida 7 ta mahalliy, 47 ta avtonom qozonxona qurish, mavjud 28 ta turli markadagi qozonlarni mukammal ta'mirlash, 87 kilometr issiqlik tarmoqlarini almashtirish, Angren shahrida 9 ta nasos stantsiyasida 21 ta nasos agregatlarini modernizatsiya qilish hamda 18 ta issiqlik energiyasini hisoblash asboblarini o'rnatish ishlari boshlangan. Bugungi kunda barcha lotlar bo'yicha pudrat tashkilotlari bilan shartnomalar imzolangan va 23.6 milliard so'm avans mablag'lar ham ajratilgan. Loyiha natijasida Toshkent viloyatidagi 868 ta ko'p kvartirali uy va 42 ta ijtimoiy soha obyekti issiqlik ta'minoti bilan qamrab olinishi belgilangan. Shuningdek, Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish jamg'armasi hisobidan Xorazm viloyatida ham issiqlik ta'minotini yaxshilash maqsadida 2021 yil uchun 34.4 milliard so'm ajratilgan bo'lib, mazkur mablag'lar hisobidan 11 ta obyektda modernizatsiya va rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda ushbu ishlar 95%ga bajarilgan. Loyiha natijasida Xorazm viloyatidagi 78 ta ko'p qavatli uy va 25 ta ijtimoiy soha obyektlari issiqlik ta'minoti bilan qamrab olinadi. Jahon banki ishtirokida Chirchiq shahrida issiqlik ta'minotini yaxshilash bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan xabardorsizlar. Bunda 13 ta ko'p qavatli uy va 2 ta ijtimoiy soha obyekti issiqlik energiyasi bilan ta'minlanadi. Qolgan lotlar bo'yicha tender savdolari o'tkazilib, pudrat tashkilotlari tomonidan ishlar boshlab yuborilgan. Umuman olganda, hozirgi kunda kuz-qish mavsumiga katta hozirlik ko'rilyapti. Yana shuni ham qo'shimcha qilish kerakki, yaqinda Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi tomonidan matbuot anjumani, aniqroq 28 oktyabrda o'tkazilgan matbuot anjumanida ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda bu muhokama bo'ldi. Ya'ni issiqlik ta'minotidagi ba'zi kelajakda bo'ladigan o'zgarishlar, xususan issiqlik ta'minotiga endilikda shu hisoblagichlar o'rnatilishi. Buni ko'pchilik issiq suvga deb tushundi, lekin gap bu yerda atapleni, ya'ni isitish tizimiga bog'liq, ya'ni kelajakda bo'ladigan loyihalarda hozir bu narsa yo'q, lekin счётчиклар o'rnatilishi ko'zda tutilmoqda. Bu qanday bo'ladi? Buning hisob kitobi qanaqa bo'ladi? Juda ko'p savollar tug'urildi. Shu bois shunga ham ba'zi bir oydinliklarni kiritib ketishni istardim. Umuman shu vaqtgacha biz metr kvadratga hisoblanganda pul to'laymiz. Agar bu loyiha amalga oshadigan bo'lsa, kelajakda issiqlik ta'minoti bizning ko'p qavatli uyimizning obyektning o'ziga boradi va o'sha joyda bittagina hisoblagich o'rnatiladi. Ya'ni o'sha hisoblagich bu yerda issiqlik
temperatura ga qarab hisoblaydi, ya'ni gigakaloriyada hisoblaydi. Bu yerda issiqlik energiyasi iste'molchilari, issiqlik ta'minoti tashkilotlari bilan hisob kitoblarini issiqlik energiyasi hisoblagichlarining hisob ko'rsatkichlariga asoslanib, to'lovlarni turar joylarining egalari o'rtasida, ularning egalik qiladigan xonadonlarining istiladigan maydoniga mutanosib ravishda amalga oshirilishi ko'zda tutiladi. Misol uchun 5 qavatli ko'p kvartirali uyning bitta podyezdiga yetkazib berilayotgan 10 gigakaloriya issiqlik energiyasi mavjud 10 2 xonali va 5 3 xonali kvartiralar istiladigan maydonga mutanosib ravishda taqsimlanadi. Ya'ni 2 xonali kvartiraning istiladigan maydoni misol uchun 32 metr kvadrat va 3 xonali xonadonning istiladigan maydoni 42 metr kvadrat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni har biriga 2 xonali xonadonning har biriga misol uchun 0049 gigakaloriyadan va 3 xonali kvartiraning har biriga 0065 gigakaloriyadan bu yerda to'g'ri keladi. Bu bir agar buni mushohada qiladigan bo'lsak, bu aholiga har tomonlama qulay bo'ladi va issiqlik temperaturaga qarab aholi shu atoplenaga, xalq tilida aytiladigan atoplenaga pul to'lashi mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, tashakkur.